Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana biza Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiydan yana video обзор qilyapmiz. Reklama deydi, nima deydi? Video обзор qilyapmiz. Mana обзор imizga chiqadigan mollarimiz bugun mana bu yerda, bu qo'ramizda 30 milliondan 35 milliongacha mollar bor. Mana shu qo'ramizda. Birinchi qo'ra deymiz buni. Ha, hammasi sog'lom, yugurib, chopilib yuribdi ana. Yeyishlarini yeb mana. Mana bunaqa sementallardan bor, mana bunaqa Greenfordlar tozalaridan turibdi mana, ko'rasizlar, hali buzoqlaridan. Kelaverasizlar. Keyin bu qo'ramizga o'tamiz sekin, xudo xohlasa. Sharob aka, bizani Sherzod akamiz anaqaga ketuvdi. Xorazmga mol ketgan, xorazmliklar. Eshitib qolinglar. 35 ta katta buqadan ketgan, 12 ta mayda buqadan ketgan. 50 ta mol bilan Xorazm ketgan Sherzod akamiz. O'rniga ukasi Sharob aka. Sharob aka, bu mana bu qo'rani nechi puldan beradi? Bu qo'rani bilmayman-da men narx-navoni. Temur, bu qo'ra 5 milliondan 20 milliongacha. Mana abrikollar ham ketaveradi. Tanlagani. Mana bular ketaveradi, mana 20 million mana bular. Mana semental shoxli 20 million mana. Agar Mana bir mana. joyda olaman degan odam bo'lsa, martga mart. 18 milliondan quyuq suvi ketdi bir joyga. Mana shuni hammasi quyuq suviga 18 milliondan ham hammasi quyuq suvi joyiga. Bir joyga quyuq suvi olaman degan odam bo'lsa, marti bo'lsa, 18 milliondan bobbaraga yetkazib beramiz bu joyga. Qo'rani ichiga kirib tanlab olish nechi puldan? Qo'rani ichiga kirib 15 milliondan 20 milliongacha oladi. Ha, bu qo'ramiz 15 million 20 milliongacha ekan. Kelaverasizlar mana. Qozog'istondan kelgan. 20 milliondan xohlagan tanlab olamiz. Qozog'iston yopiq, Rossiyadan kelganmi shunda? Ha, Qozog'iston. Короче, kirib kelgan akalar. Mana. 15 dan ular 20 gacha. Mana bunaqalar ham borda. Mana shuni o'zini nechi pulga beramiz aka, mana shuni o'zini? Mana shu ketayotgan, jun bosib ketgan bor mana. 18 million. Greenford tozasi. Доставка qilib beramiz. 18. 18 ga ketaveramiz. 18 ga 100 ga boradi. Mana shu. Orqadagiga semental 20 millionga. Ha, 20 ga ketaveradi. Mana bu ham ketaveradi 18 ga. Mana bu ham 18 ga ketaveradi mana. Ha, limuzinlari ham bor. Так. Mana Temur, Ho, mana qizil bor-ku, limuzin. Limuzin mana shu. 16 ga любой joyga ketaveradi. Mana shu shoxli varianti 16 millionga любой joyga olib tashlayveramiz. Mana. Sharobga keyin qo'raga o'taylik, yangi partiyaga o'taylik, yangi partiyaga. Mana shu yugurishimiz kerak, ichga kirib ola qolaymi? Давай, sharqqa haydagan, aylantirlik mollarni. Chiroyli ko'rinadi shunda. Mana. Xudo xohlasa. Kecha kech payti kirib kelgan, lekin bu kechagidan undan oldingi kundan qolganlari ham bor mana. Mana Mickey Mouse so'raganlarga toza Mickey Mouse'lari ham bor. Mana Mickey Mouse. Mana shoxli Mickey Mouse, Greenford. Mana toza Angus so'raganlarga, mana Angus. Turishiga baho beringlar. Mana. Mana. Kelaverasiz, mana mollar chiqib kelyapti mana sekin hammasi. Mana ichkaridan Mickey Mouse, mana Mickey Mouse yana. Greenford, Angus, mana bu красный, черный пёстр российский, mana Rossiyaning o'zidan kelgan bu. Qiziqqanlar buzoq, 6 oylik buzoq. Kimga qiziq bo'lsa kelaverasizlar mana. Mana qarang, sifatni qaranglar. Mana buzoq mana. Mana orqalari. O! Angus, o. O, bu yerdan qara. Ha. Angus ham bor, Greenford ham bor, Angus ham bor, Semental ham bor. Mickey Mouse ham bor, hammasidan bor. Hop. 19 milliondan 25 milliongacha. Kiradi mana shu qo'raga, 25 milliondan xohlagan tanlab oladi. Mana shu qo'raga kirasizlar, mana shu Greenford bo'ladimi, Angus bo'ladimi, kirasizlar 25 millionga tanlab olib chiqib ketaverasizlar. Atak, atak. Mana shu molni qara, bir joyga olaman degan odam bo'lsa, Ha. O'zbekiston bo'ylab 22 milliondan quyuq suvga yetkazib beramiz shuni. Mana. Mana bunaqalar ham bor. 22 millionga mana bunaqalar ham kirib ketaveradi mana. Bozorda 25 million bo'lsa kerak bular. O, Bitta joyga mana shu molni oladigan odam bo'lsa, 22 mana shu millionga 60 ta mol bor. 60 ta mol bitta joyga olgan 22 million. Mana bunaqa originallari bor mana, ko'ringlar mana. O'tib ketyapti. Mana qayta qayta qayta. O. Ertalab tushgan mollar bular. Ha. Charchoqlar, xudo xohlasa, bir hafta 10 kunda o'zi vesiga kelsa, ayiq-ayiq mol hammasi. Mana. Bir-biridan go'zal mol. Mana bunaqalar ketaveradi. Mana shuni o'zini nechi pulga beramiz aka, mana shu. O'zi отдельный bo'lsa 2000 dollar. Ha. 26 million ketadi. Ha, 26 million Angus o'zi ketaveradi. Kattalik ko'rasizlarmi? Mana. Mana Angus ham qara. mana Angus bor. Mana. 26lik. Mana. Quyuq suviga mana shu burchak oladigan odamga 22 milliondan ketaveradi. Mana 22 milliondan quyuq suv ketaverar ekan. Ketaveradi. Olaman Mana degan. mollarimiz. Mana angus. Mana angus toza, 100 talik angus, lekin man o'zim tanlagan 100 talik angus, Bu ham buzoq. ketaveradi ichida shu pulga. Mana bu ikki mol ham ketaveradi. Qara yo'g'onligini. Orqalarini qaranglar buni. Mollar hammasi sifatli, toza qonli. Плем degan joylardan. Племенной degan joyidanda, to'g'rimi shunda? Mana angus. O'sha tema, o'shani temang mana shu. Yurishini qaranglar buni. Mana Mickey Mouse nima deyapti, mana Mickey Mouse mana. Keyin orqasidan boraman hozir. Angus ikki mol ham ketaveradi bu joyda ichida. Mana. Kimga kerak bo'lsa anaqa qizchig'idan. O, Mana limizdan ketaveradi mana. Boqyapti ekan molni. Mana shu ichi ham ko'p ketaveradi, 22 million quyuq suyug'iga. Mana. 10 ta, 20 ta olaman deganlarga ham kelishib chiroyli qilib beraveramiz, to'g'rimi? O'zi narxida kelishtirib beramiz. 10 ta, 5 ta, bitta olsa ham chiroyli qilib beraveramiz. Limuzin ham qara ketaveradi. Mana limuzinlardan mana. Faqat shoxli variantidan. Mana Greenford toqol originallar. Greenford qanaqa semental? Mana Greenford yana. Mana Angus. Mana Angus 100 taligi mana. Hali charchog'i bor hammasini. Mana bu endi черный piyoz turadi. Mana Temur qara. Chiroyli ekan. O'zi asal mollar. Boqaman degan odam xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab доставка si tekin, короче. Akalar, qo'rqmanglar, u yetkazib berish boshqasidan hamma tomonlama yetkazib beramiz. Kelishadi. Tanlaysiz, ketasiz, orqangizdan molingiz boradi, xudo xohlasa. Yetkazib beramiz. Mana Xohlagan joyiga. asallardan kelibdi o'zi bugun. Qo'rqmasdan kelaversin, mol serob. Hamma turidan bor. Mana buni o'sha yerga uyga olib ketaman degan emasmidi? O'sha ko'p. Hammasi ham zo'r, hammasi ham olib ketadigan. Mana originali bor ekan. Temir limuzindan. Ko'rdim, o'sha zo'r ekan o'sha. Ha, o'sha отдельно olib chiqamizmi? Mana qara. Mana limuzin. Kimga limuzin kerak bo'lsa, mana. Toza limuzin. Originali. Faqat kichkina buzoq, yo'ldan charchoq bilan kelgan bolalar bular. Mana. Ko'raverasizlar. Mana Greenfordlar bor, to'rbichaliklarda. Mana, короче, anaqamiz Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskida. Tashlab beramiz mana. Originali. Mana Angus original boya aytganimiz mana. Bu joyga 22 Mana. ketaveradi. Yetkazib beramiz. 22 millionga любой joyga boraveradi. Xohlagan joyga доставка qilib beramiz. Любой joyga 22 million доставка si ichida mana. Mana Angus tozasi, kichkina tuxum bosh deydimi, jala? Tuxum kalla. Mana. Katta oldimi, okey? Ha, bo'l, siz bilan olaman uni. Sherishgan o'rniga hozir baka 2 kunga xo'jayin bo'lib turibdi. Boshliq. Konsert yo'q qo'ygan xonaga. Yotibdi. Xudo xohlasa mana. Endi bu katta qo'raga o'tyapmiz. Boya birinchi olgan joyimizga qaytyapmiz. Mana bular sizlarga tushuntirib beradi xudo xohlasa o'zlari. Aqla, mana anguslarimiz. Mana qora Greenford ko'rganlar bormi? Mickey Mouse'ga, Mickey Mouse'mi yo Greenford qorasini ko'ryapman shuni. Greenfordga formula rangi qorada faqat. Lekin mana bu oq joylari, mana tuzilishi Greenfordga o'xshaydi. Mana limuzin. Yopilib qoldi limuzin. Mana Greenford yopib qo'ydi. Mana mollar chiqib kelyapti. To'qollaridan bormi, shoxlaridan, shoxlilaridan hammasidan bor. Mana anaqa sifatlaridan bor mana. Ko'ringlar mana. Temur, O, bular nima bo'lyapti hozir endi? bu mollarimiz Ha, pasarashga tayyor yemga. tayyor a? Yemlasa bo'ldi. 3 oyda pishiradigan mollar. Xudo xohlasa. Xohlagan nimasiga yaraydigan mollar 3 oy boqadi. Ha, Bu yerda mollarimiz qara. 70 ta mol bor. hop. 70 tasini bir joyga olaman degan odamga 33 milliondan bob baraga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Доставка ichida? Tak qara. Ha, 30 milliondan 35 milliongacha tanlab olaman degan insonlarga. Mana Tayyor yemga. tayyor yemga. Mana bunaqa Uch oyda katta foyda kattalar. qilaman degan mollar shu bo'ladi. Mana katta kattalar bular. Aka, mana mashina o'zini qarang, mana hozir so'rab qolish mumkin. Mana mashina o'zini nechi pulga beramiz mana misol uchun mana. Shunga qara o't qanchaga? 32 millionga O'zbekiston bo'ylab Mana 32 millionga mana shu ketaveradi. Ketib qoldi-da. Mana 32 millionga ketaveradi. Mana bunaqa qichiqlardan, kattalardan mana. Mana qaranglar mana. Mana limuzin. Mana sifatini qaranglar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa mana Har kuni mana shunaqa video chiqarib turamiz. Yoqqan bo'lsa layk, kommentariy, obuna bo'lib ketishdan chiqmasin hammaga. Xudo xohlasa mana shu sizlar xizmatingizda bo'lamiz. O. Mana Mickey Mouse. 100 talik Mickey Mouse so'raganlar. Bu Mickey Mouse emas bu. Bu ani Greenford qorasi u, qaragan. Qora Greenford bo'ladimi o'zi? Lekin mana oqlarini qaragan, anaqasi Greenfordga o'xshab ketgan. Mickey Mouse, короче, biz uchun. Mana shu ham 32 millionga любой joyga ketaveradi, boya aytganim mana. 32 millionga любой joyga olib tashlayveramiz mana. Mana simental, mana simental shoxli variantlari. Mana. Hamma bilan xayrlashishga, hamma sog' salomat bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Hammamizni uyimizda mashina kamida bo'lmadi deganda 10 ta 10 ta boylab qo'yish nasib qilsin hammamizga. Nasib qilsin deganlar layk bosib, kommentariy yozib qo'yinglar, akalar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xizmatingizda bozor, chorva bozori, akalar. Obuna bo'lib ketasizlar. Sharof aka, xayrlashib qo'yamiz. Sog' Hammaga bo'linglar. omad tilaymiz. Kelaversin, bemalol, qo'rqmasdan, molni hammasi shu yerda. Xudo Xohlagan xohlasa. turidan bor. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha kelishtirib, Xalqqa чётко yetkazib qilib, beramiz. xursand qilib jo'nataveramiz. Narx navo zo'r, xudo xohlasa. Kelishtirib beramiz. Sog' bo'ling, salomatli bo'linglar. Ko'rishguncha.